Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Stanьте kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam boshladik. Qualcomm kompaniyasi kutilayotgandek Snapdragon 875 emas, balki Snapdragon 888 5G deb nomlangan flagman chipsetini 1-dekabrda taqdim etgan edi. Xiaomi korporatsiyasining o'yinbop qurilmalar yo'nalishidagi sho'basi o'shandayoq bu chipset bazasidagi qudratli gamerfon chiqarishni aytgan. Black Shark Technology bosh direktori navbatdagi flagman tayyor bo'lganini kunigacha Vivo tarmog'ida e'lon qildi. Kodli nomi Emperor, ya'ni imperator bo'lgan bu smartfonning Snapdragon 888 bazasida ishlashi turgan gap. Uning ayrim xususiyatlarini, shuningdek, bozorga Black Shark 4 nomi bilan chiqishini quyidagi rasmiy teaser tasdiqlaydi. Gamerlarga mo'ljallangan bu telefonda 120 wattlik tezkor quvvatlash texnologiyasini qo'llanmoqda. Natijada uning 4500 mAh akkumulyatorni 0 dan boshlab 100% gacha to'ldirish uchun 15 daqiqadan kamroq vaqt kifoya qiladi. Ulardan tashqari Black Shark 4 ekranda kadr yangilanish chastotasi 144 Hz yoki hatto undan ham yuqori bo'lishi aytilmoqda. Uning bosh kamerasi bir necha moduldan iborat bo'lib, korpusdan o'yin uchun maxsus tugmachalar ham joy olishini kutish mumkin. Darvoqe, qurilmalarni qiynovchi texnobloger bundan oldingi Black Shark 3 modelini 2020-yildagi flagmanlar orasida eng ta'mirga yaroqsiz smartfon degan. Yaqindagina biz Xiaomi tayyorlagan yengillashtirilgan flagman Mi11 Lite xususiyatlari va narxi haqida ham ma'lumot bergan edik. Kompaniyaning o'yinbop qurilmalar yo'nalishidagi sho'basi esa Black Shark 4 gamerfonni e'lon qildi. Aftidan Xitoycha Apple bular bilan ham to'xtab qolmoqchi emas. Ushbu korporatsiya muxlislar ko'pdan beri kutayotgan inqilobiy Xiaomi MIX4 smartfoni ham tez orada dunyo yuzini ko'radi. MIUI grafik qobig'ining rasmiy xalqaro saytida uning tayyorlanayotganiga ishora qiluvchi ma'lumotlar topildi. Bunga birinchi bo'lib e'tibor bergan taniqli informator Mukul Sharma bu haqda Twitterda yozgan. Shuningdek, o'sha saytning kodlarida yana bir hozirgacha ma'lum bo'lmagan Xiaomi Mi Note 11 model ham qo'lga tushgan. Gadjetlarni ayovsiz qiynab ko'rsatuvchi videobloger Zak Nelson o'tgan yili uning ajdodi Mi Note 10 modelni Xiaomining eng mustahkam smartfoni deya e'tirof etgan edi. Yangi ikki smartfondan tashqari sayt kodlarida grafik qobiqning yangi talqini MIUI 13 haqida ham ma'lumotlar topilgan. Xiaomi kompaniyasi o'tgan yilning iyulda namoyish etgan va ideal deb maqtagan Xiaomi Mi Band 5 rusumli aqlli bloksi keyinchalik Xiaomi Mi Smart Band 5 model tarzida global bozorga ham chiqqan edi. Yuqorida nomlari keltirilgan fitness brasletlarning bari bitta gadjetning turli klonlari bo'lsa, ularning haqiqiy raqibini Oneplus taqdim etdi. Bizga asosan aslo qotmas smartfonlari bilan tanilgan kompaniyaning qo'lga taqiluvchi birinchi devaysi Oneplus Band rusumli smart braslet bo'ldi. Ushbu smart braslet ham Xiaomi Mi Band 5 singari 1 dyumlik rangli AMOLED displey hamda har xil tuslardagi silikon tasmachalariga ega. Ekranning tasvir aniqligi 294 x 126 pikselni tashkil etadi va u P3 rang gammasini 100% qamrab oladi. OnePlus Band modelni 3 o'qli aksilometr, giroskop hamda pulsoksiometr, qonning kislorod bilan to'yinganlik datchigi bilan ta'minlashgan. Aqlli braslet foydalanuvchining qadamlarini sanash, qonidagi kislorod miqdorini o'lchash, yurak urishi ritmini kuzatish hamda uyqu sifatini nazorat qilishi mumkin. Shuningdek, u jismoniy faollikning 13 xil turini nazorat qilib borishga o'rgatilgan. Ular orasida eshkak eshish, velosipedda uchish, yoga va kriket kabilar ham bor. Smartfon bilan bog'lanib OnePlus Band unga kelgan bildirishnomalar va qo'ng'iroqlarni aks ettiradi. Brasletni faqat OnePlus gadjetlari bilan bog'lanib ishlay oluvchi Zen Mode rejimi hamda Find My Phone funksiyasi bilan ham ta'minlashgan. Tracker kompaniyaning OnePlus Health ilovasi orqali sozlanadi. OnePlus Band korpusi IP68 standartiga ko'ra himoyalangan. U suvdan qo'rqmaydi. Devicening akkumulyatori 100 mAh tok sig'imiga ega. Ishlab chiqaruvchining va'da berishicha, uning quvvati 14 kun ishlashga yetadi. OnePlus Band birinchi bo'lib
Hindistonda 13-yanvardan sotuvga chiqqan. Uning narxi $34 ga teng. Kompaniya uni keyinroq Yevropa bozoriga ham chiqarishi kutilmoqda. Shu bilan bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.